Salam aleykum dostlar, sizler benden Abbas Çağatlıcı kanalı. Hem ben gizli hayat bayramı bilen mübarek vakit hemen. Tutkan rozalarınız kabul olsun inşallah. Hem ben gizli sağ salamat ekleyeyim ben. Bayramdan bayramga yetkaz olsun. Demek biz videonun başlayımız. Bugün ben fokusunu sekretini koşatmak için ben. Ötken videomda kızlarla koşatken ben koçadan. Görgen basayım blogda. Ana şu vlogun sekreti, şu vlogdaki fokusun sekretini bugün sizlere göstereceğim. Demek ki sizler fokusumuzu başlayınız. Oldum fokusu göstereceğim. Oddiy kartalar hammasi. Hammasi oddiy kartalar ko'rishdim. Razni joylashgan. Tak, endi kartani bitta aralashtiramiz. Shunday aralashtiramiz. Yana aralashtiramiz. Tak, endi bu yerda любой bir kartani tanlash kerak bo'ladi. Hozir yonimda odam bo'lmagani uchun şunday o'tkazaman. Shunday o'tkazaman. Libo'y joyda stop deyish kerak. Birni primerni ana shu joyda stop. Tak. Kartani ko'rib ko'rsatasiz. Yo, bu bo'lmadi. Qarachi, kartani ko'rsatmayman. Nimaga desa, kameradan menga ham ko'rinyapti. Chesna bo'lish uchun. Hozir qaytadan stop deyman. Mana stop. Mana shu kartani, mana shu kartani shu yerda qo'yaman. Keyin ochib ko'rsataman. Hozir men sizlarga kartani aytaman. Kartani 4 qarg'a. Bu yerda 4 qarg'a bor. Mana ko'rishingizmi bu? 4 qarg'a. Ana shunday fokus sizlar hozir sizlarga obucheniyasini o'rgataman. Qanday qilib bu kartani topishdi. Bu kartani odam olgandan keyin, uni ichidan olgandan keyin siz uni ko'rmasdan aytib bera olasiz. Hozir obucheniyada ko'rasizlar. Sirinda sekretini ochaman hozir, shunda ko'rasizlar. Davay biz ketdik unda sekretga. Demak, azob sekretni boshlaymiz. Birinchi kartalarni bo'lib chiqamiz. Endi kartalarni bo'lib olgandan keyin mana shunday ko'rinishda taxlab boshlaymiz kartalarni. Podgotovka qilamiz mana shu ko'rinishda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, valid, dam, karo. Davom etamiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, valid, dam, karo. Ana shunday ketma-ket podgotovka qilasizlar. Podgotovka qilgan paytda. Endi qarg'ani podgotovka qilamiz. Mana ko'ryapsizlar. 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 valid dam karo. Hammasi shunaqa deyiladi. Mana. Mana shunday ko'rinishda taxlaysizlar. Negaki? Mana.
kartani sirtidan ko'rinib turibdi. Tuya, chitan, qiyiq, qarg'a. Tuya, chitan, qiyiq, qarg'a. Bunga qarab kartani topib olishda ham yordam beradi sizlarga. Agar yo'q, eslab qolaman desang ham, har xil ko'rinishda qo'yish mumkin. Faqat bitta qizil, bitta qora, bitta qizil, bitta qora bo'ladi. Ana shu ko'rinishda taqlasang, eslab qolishga oson bo'ladi. Tak. Mana. Tuya, krestik, qiyiq, qarg'a. Demak, davom etamiz. Birinchi tuzni olib tepasiga qo'yib qo'yamiz. Faqat tuzni mana. Tagidan olib ustiga qo'yamiz. Ikkinchisida 4 4ni olib tepasiga qo'yib qo'yamiz. Agar sizlarda 54 emas, 36lik karta bo'lsa, 36lik karta bo'lsa, mana shu 4 4 gacha emas. 36lik karta bo'lsa, 8 ni qo'yasiz. 8 gacha olib qo'yasiz. Agar 54 lik karta bo'lsa, demak 4 gacha. Mana 54 lik kartada 4 gacha. Ana 36 likda 8 gacha olib qo'yasiz. Bizaniki 54 lik karta 4 gacha olib qo'yamiz. Kim mana jokerlar, ikkita joker olib tashlaysizlar buni. Bu kerak emas bizaga. Ta 3-chi kolodada 8 gacha. Ha, 7 gacha 3-chi kolodada 7 gacha. 4-chi kolodada 10 gacha. Mana bo'ldi. Endi bularni ketma-ket nomlay ko'rinishda taqlaymiz. Xatolashib ketdim o'zim. Mana podgotovkani bitirib oldik. Endi ko'rsatmoqchi bo'lgan odamlar. Demak, mana izda podgotovkani qilib oldik. Endi ko'rsatish qoldi. Aytasa kartani aralashtiraymi, aralashtirmaymi? Siravni aralashtirasiz. Bu buning uchun agar siz rostdan ham aralashtirsangiz, bu aralashib ketadi, unda sizning fokusingiz o'xshamaydi. Buning uchun falshivi flourish, ya'ni aralashtirish, soxta aralashtirish. Biz kartani soxta aralashtiramiz. Mana sizlar ko'rib olinglar. Birinchisini olamiz, birinchi bo'lakni. Ikkinchi bo'lakni olamiz, uchinchi bo'lakni bosh barmoq bilan mana shunday olamiz. Keyin buni qattiqroq qilsamiz, bu chap qo'ldagini bunday aylantirib ikkinchi turgan kolodadagini olib buyog'dan bitta aylantirib o'tib, mana shu ikkita barmoq bilan qisib, ko'tarib, buni orasiga tiqamiz. Mana qaytadan ko'rsataman, buni. Shunday olib, buni orasidan o'tkazib, barmoqlardan qisib, qaytarib, yana joyiga qo'yib qo'yamiz. Kak butto aralashganday bo'lib ko'rinadi.
Yana bittəsi var bunun. Buna flourish. Buna. Çekir okul kursu da yapmasın lan. Karta aralaşmıydı umumdan bana. Bana spotu. Bana. Üstü de G. Valid. Nasıl da toz. Karta umumdan aralaşken yok. Keyin ko'rsatmoqchi odam menga tanla deysiz. Bitta kartani tanlaydi. Bir meni ana shuni tanlaydi. Bu kartani oladi. Siz buni ustida turgan kart kallodani bu bo'lagini ostiga qo'yasiz. Qaraysiz. 5 qarg'a. Qarg'adan keyin tuya kelyapti mana yerda. Qarg'adan keyin tuya. Значит, bu karta tuya. 5 ga 3 ni qo'shamiz, chunki bu yerda yana 3 ta kaloda bor. 3 ni qo'shamiz. 6, 7, 8. Demak, 8 tuya. Mana. Aziz Fox yoqdi degan umiddaman. Yoqsa klass bosinglar, kanalga podpisa qilinglar. Kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozishni ham unutmanglar. Hayır, selamat günler.